Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana bitta darvozamizni kraskalarni sepib oldik. High-tech fasondagi darvozamiz. Maytlarga nержавейкаlar yopishtirganmiz. O'ta go'zal, ideal darajada chiqqan darvozamiz. Ko'rib baho beringlar, Xudo xolasa. O'z egalariga chiroyli qilib olib borib topshiramiz. Bu darvozamiz kvadrati 1 million 600 ming so'mdan 12 ta viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor. Darvozamiz ikkinchi qanati. Tepalariga havo aylanish uchun lazer listlardan foydalanganmiz. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Darvoza tanlashda adashmanglar. Darvozamizning kalitga qismi.